Kechasi ham uyda uxlamabdi. Sunnat Shashbar o'g'lim qayerdasan? Qayoqqa ketib qolding, jon bolam? Bolamni ko'rmadinglarmi? Rohit Mehra, qayerdasan, bolam? Haloyiq, bolamni ko'rmadinglarmi? Ey, bolam, qayerdasan, bolam? Voy bolam, voy bolam. Bolam. Asliddin, sinfdoshingni ko'rmadingmi? Bolamni ko'rmadingmi? Kechadan beri uyda yo'q. Yo'q. Qayerda bo'lishi mumkin, topolmayapman bolamni, Asliddin. Qayerda bo'lishi mumkin bolam, ha? A, siqilmang, bironta biznes boshlayman deb yurgandirda. Tirik bo'lsa bo'ldi, biznes boshlagan bo'lsa ham mayli. Наконец bo'lib qolmagan bo'lsa bo'ldi. Bolam, qayerdasan, jon bolam? Bolam, qayerdasan? Sunnat bolam, qayerdasan? Qayerda bo'lishing mumkin? Sunnat bolam, qayerdasan? Sunnat bolam, qayerdasan? Sunnat boychi bor. Tez ol, yursangchi, bolam. Qayerdasan, Sunnat bolam? Sunnat bolam, qayerdasan? Sunnat bolam, qayerdasan? Sunnat. Bolamni akula yeb ketdimikin, ha? Ya kelib kanalda akula nima qiladi? Bolam, qayerdasan? Sunnat bolam, to'xta! Bolam. Dada, yaqinlashmang, o'zimni otib tashlayman, dada. O'zimni o'ldiraman, yaqinlashmang. Jon bolam, unday qilmagin, jon bolam. Eshak sotsang ham mayli, яма qazisang ham mayli. Xohlagan biznesingga ruxsat, undaqa qilma. Qara. Shashvar, bitta barsa yutqizib qo'yganingga o'zingni joningga qasd qilasanmi, ha? Nima qilay? Barsachi bilan realchi bitta uyda yasholmas ekan, dada. Menga qara, Shashvar, mani aybim realchi bo'lganimmi? Ha? Bo'ldi, bugundan boshlab o'g'lim, san menga keraksan. Real barsa deb bizni xonadonimizda umuman gapirilmaydi. Bo'ldi. Va'da berasizmi? Va'da beraman. Ustimdan kulayapsizmi, dada? Bo'ldi, bugundan boshlab Paxtakorga muxlisi qilamiz. Va'da berasizmi, dada? Albatta. Qoch! Real kelyapti. Dada! Realchilar bir yil azob chekdik a. Endi biz davr keldi. Barsachiligiga jo'natib qo'yasizlar. Hala Madrid, Hala Madrid, Hala Madrid, Hala Madrid.